munofiqlar to'g'risida gapirgan edik munofiqqun surasini olloh subhanava taolo mana shu munofiqlar to'g'risida nozil qilgan shulardan e, bittasi e, abdulloh ibn ubay degan odam edi de, ibn salul deyardi de? mana uch yuzta odami bilan musulmonlarni zaiflashtirish maqsadida uhud jangida e, yuz o'girib kichinalarni gapiga kirib yosh bolalarni gapiga kirib buyera bizni katta qo'shinga ro'para qilib bekordan bekor o'lib ketamizmi degan nima bilan bahona bilan chekingan ya'ni jangdan yuz o'girib qochgan bo'lsa ikkinchisi abu omir rohib degan o'zi rohib degani obid degani bo'ladi o'zi asli ma'nosi bunisi bo'lsa bu ham bir raislik o'sha madinani bir yarimiga raislik maqomini ko'zlab turgan vaqtida Uh, bu payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom hijrat qilib keldilar odamlar uh, dinga kirib musulmon bo'lib bu zotga ki ergashganlaridan keyin ana ularga bo'ladigan nima uh, riyosat e'tibor kamaydi kamaygandan keyin buni ko'rolmasdan payg'ambarimiz alayhialot vassalomga hamda uh, mo'min musulmonlarga hasad qilib o'zini oilasi bilan va tobelari bilan ellik kishi uh, makkaga ko'chib ketgan ekan bunisi ko'chib borib makka mushriklariga qo'shilib ana bu uhud jangida shu musulmonlardan bir o'ch olsam men ham degan o'sha hasad o'ti bilan bu ham o'sha mushriklarni safida kelib ko'p yerlarga chuqur kovlatib qo'ygan ekan tepasini bunday shox shabba bilan bekitib qum sepib bilmaydigan qilib shu musulmonlar musulmonlarskeib kelib oyog'i sinadi yo bo'lmasa bir urushdan nima qilganda pastga tushib ketganda tepadan kelib o'ldiriladi degan niyatlarni ko'zlagan shu uhud jangi asnosida hazrati payg'ambarimiz alayhissalot vassalom mana ikki qavat sovut kiyganedilar o'zlarini ehtiyotlarini qilib shu yurib u tomon bu tomonga nima qilganda bilmasdan ana shu shuqurlardan bittasiga payg'ambar alalm yiqilganliklari tarixda bayon qilingan muborak tizzalari yaralanib o'sha yerdan hazrati ali bilan ibn talhaibni ko'tarib ko'taribb tomonga oldilar endi <coughs> mana shu jangda tarixchilar olimlar tarixchi olimlar muhaddis olimlarni u jangda qatnashgan ulug' sahobalarni aytgan nimalaridan mana shu yerda rasululloi oyoqlari yaralandi mana bu mushrik otgan toshdan yuzlariga tosh tegdi degan nimalar bo'yicha yetmishta joylardan og'ir yengil bo'lib yetmishta joylardan jarohat olgan ekanlar bittasi yaqin kelgan yaqin kelgandan keyin hal qo'lida toshni otgan e, otgan vaqtda payg'ambarimiz alayhisalot vassalomni lablariga tegib turib mana bitta tishlari singan yani, o'sha og'ut nimasida yana boshqasi e, utba ibn abu vaqos degan bir mushrik kelib ana tosh otganda e, muborak yuzlariga tegib yuzlari yaralangan yana bittasi kelib biz yuqorida aytdik ibn qamia degan qilichini nima de, e, qilganda o'sha qilichni zarbidan boshlari yorilgan dubulg'alarda halqalari yuzlariga botib ketgan mana shunga o'xshagan qilichni uchi tegib ketgan nayzani nimasi tegib ketgan bo'lib turib payg'ambarimiz alayhi vassalom sovut kelgan bo'lsalar ham baribir yetmishta joylardan jarohat oldilar buni atrofida qo'rib turganlar bo'lsa butun jonlarini fido qildilar endi mana shu yerda aytadilarki savol tug'iladi har bir bu tarixni eshitguvchi o'qiguvchi odamlarda savol tug'iladi u allohni payg'ambari bo'lsa payg'ambarimiz alayhisalo vasalom butun olamga rahmatan lil alamin qilib yuborilgan zot bo'lsa nima uchun xudo o'zini payg'ambarini saqlab hech narsa ziyon yetkazmasdan nima qilishligi mumkin ediku nimaga bunaqa ko'p og'ir musibatlar desa aytadilarki tarixdan bilamizki nechta payg'ambarni alloh subhanava taolo yuborgan bo'lsa hammasiga ham balo musibatlar qavmlari tomonidan yetgan kimga ko'p musibat jabr jabrsizdan yetgan bo'lsa bu oxiratdagi savobi martabasi shunday yuqori bo'ladi degani bu ana o'shani alloh taolo iroda qilgan va yana yani, bo'ladigan ishlar g'alaba yoki mag'lubiyatlarni hammasini sababi bo'lgan yani. alloh taoloni odati shuki hamma narsani sababga bog'lab qo'yadi insonni tepasiga keladigan bir ishga bir narsa sabab bo'ladi sababsiz hech narsa bo'lmaydi yani, sababi <coughs> yani, mana bu yerda ham o'sha ellikta merganni dushmanni orqa tomonni saqlab turasizlar deb payg'ambarimiz alayhissalomi bekorga qo'ymaganlari o'shalar pastga tushib ketganligi sababidan ana musulmonlar qurshovda qoldilar ana shunga o'xshagan mag'lubiyatga sabab bo'ladigan ishlar bu yerda bo'lganligidan bu payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga ham ana shunday musibatlar allohni sinovlari yetgan uhud jangida ayollar ham qatnashgan ekanlar bittalari umma amora degan ayol eri zaydibn osim degan odam ekan xotin ham qatnashgan endi di yaradorlarga bir yordam beraman deb borgan u nima qilmagan bo'lsa ham qilich olib urushmagan bo'lsa ham ana shu niyat bilan borgan eri ikkita o'g'li payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam butun oilani ko'rib turib parvardigor bu oilani a'zolariga rahmatingni nozil o'zing rahmat qilgin bularni hammasini deganlarida u ayol aytgana ekanlar yo <laughs> rasululloh <laughs> <laughs> shu duo qilsangizki jannatda ham sizga rafiq bo'lsak deganda ey bor xudoyo mana shu oilani hammasini jannatda menga rafiq qilgin deganda haligi ayol aytayaptekanki endi bundan keyingi yetadigan musibatga men hech qanday parvo qilmayman xudoni rasuli jannatda o'zi bilan birga bo'lishlik sharafini mana bizga tiladi xudodan men endi bu musibatga chidaveraman deb aytgan ekanlar umma ayman baraka degan payg'ambarimiz aayhivaam o'sha uh şey, doyalari eh? bo'lgan bu ayol ham borib yaradorlarga yordam beraman yara yarasini bog'layman bu yerda o'tiravermay musulmonlar bizni himoyamizda din himoyasida rasulullohni himoyasida jangga chiqqan degan niyat bilan chiqqanda o'sha uh chekinib şey, qaytyap uh turgan mag'lub bo'lgandan keyin musulmonlar mag'lubiyatga uchraganda qo'rqib qochib ketgan uh musulmonlarga ro'para kelib qolib e sizlar xotinlardan ham battar ekansizlar mana men ketyapman menga ber qilichingni bo'lmasa men urushaman deb ularni ancha uyaltirib o'zlari yo'llarida davom etib e, borgan urushga jangga nima qilganda bir o'zi arablarni odaticha ayollarni o'ldirishlik ularga qarab o'q otishlik mumkin bo'lmasa ham lekin mushriklardan bittasi uzoqdan turib nayza otib turib unga yarador qilgan ekan yarador qilib ustidan kulganda payg'abarimiz alayhisalotu vassalom buni ko'rib turib bundan qattiq ozorlandilar chunki o'g'illari o'sha zayd ibn horisaga shu umu aymanni nikohlab qo'yganedilar bundan usomo ibn zayd degan mana ulug' sahobiy dunyoga kelib mana bular keyinchalik katta islom qo'shinlariga lashkarboshi bo'lgan besh minglik askarga mana otasini ana undan keyin usomo ibn zayd ham otalari o'tgandan keyin u kishni boshqa qo'shinga lashkarboshi qilib payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom tayin qilganlar sadni abi vaqqos roziyallohu anhuga ey saad niyzasi yo'q o'qingni otgin shu mushrikka deb aytdilar payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni buyruqlari bilan sadni abi vaqqos nayzasi yo'q oddiy bir cho'pakka o'xshagan nimani shunday otganda haligi o'q bori shunday bo'g'ziga qadalib turib o'sha yerda haligi mushrikni nimasiga tekkanda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom ana u qanday kulgan bo'lsa uni ustidan kuldi mana itim you know. ahvolingni ko'rib ko'rgin endi deb turib ey parvardigor bu saadni duosini ijobat qilgin deb aytgan ekanlar xursand bo'lib ketib aa undan oldin ota onam senga fido bo'lsin deb duo qilgan edilar endi bu safargisida ey saad seni duong ijobat It bo'lsin parvardigor bu saadni duosini ijobat It qilgin deb aytgan nimalari bilan saadni abvaqos davomida keyinchalik qilgan duolari ijobat bo'lu buni samarasi mana u kishini tarixlarida keltirilgan bir kishi hazrati ali karramallohu vaja bilan yana bir ulug' sahobani haqida behuda gaplarni gapiryab turgan vaqtida ularni bir narsalarni tana qilib ayb qilya turgan vaqtida abu abuaos aytdilarki bular to'g'risida noto'g'ri gapni gapiryapsizlar bular rasulullohga jonlarini fido qilishga tayyor bo'lgan allohga muhabbatli xudo suygan bandalar bular to'g'risida bunaqa gaplarni ga gapirmanglar bo'lmasa men haqlaringga duo qilib yuboraman desa qo'lingdan kelganini qilgin qan, qani qo'lingdan nima kelar ekan deganlarda ibn deganlarida sadibos qo'llarini o'chib ey parvardigor agar shu bular yomonlab turgan bu zotlar agar senga suyukli e'tiborli bandalar bo'lsa sen bularni haqida mana bu tana qilayotgan g'iybat qilayotgan odamni jazosini o'zing ber deb duo qilgan vaqtlarida bir uydan odam juda ham ko'p edi bir uydan bitta quturgan tuya chiqib hech kimga qaramasdan odamlarni orasini aylanib o'tib o'sha g'iybat qilgan o'shalar to'g'risida tuhmat qilgan odamni shunday tishlab o'sha yerda oyog'ini ostiga olib nima qilib yanchib halok qildi degan mana o'sha davomida duosi shunaqa ijobat bo'ladigan hattoki katta qo'shinni duo qildilarki parvardigor bularga talofat yetkazmasdan bu daryodan o'zing eson omon o'tkazgin deb duo qilganlarida mana eronga nima bo'lganda fath bo'lgan nimasida aytadi ibn sadiaaos lashkarboshi edi shu kishini duosi bilan birorta odamga hech bittasiga bir hattoki bittasini o'q solaydigan nimasi daryoda oqib ketyapti turgan vaqtida bir to'lqin kelib o'shani ham o'ziga qaytarib yana to'lqin o'ziga tashlab qo'ygan birortasini hech narsasiga ziyon kelmasdan an daryoda o'tishliga sabab bo'lgan bu kishi duolarni barakotidan mana bunga sabab payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomga itoat u zotga muhabbat u u zotnidan olgan duolarini barakotidan shunaqa musibatlarni ko'rib payg'ambar alahimga yetgan og'ir jarohatlarni ko'rib musulmonlar yo rasululloh shularni haqiga bir duo qilib yuboring shu qirilib ketsin deb duo qiling deganlarda xudo meni bu qavmni halok qilishlik uchun yubormaganda meni butun olamga rahmat qilib haq dinni yetkazishlik uchun yuborgan alloh mahdiy qavmiy parvardigor <laughs> qavmimni hidoyat qilgin ularni xato kamchiliklarini afu qilgin ular bu ishni bilmay qilyaptilar deb turib ana o'shalarni tovfi qilgan duo qildilar shu jangda mag'lubiyat bo'lgan bo'lsa ham lekin aksarlari o'sha yerda lashkar boshlari hammalari keyinchalik musulmon bo'lib duolarini barakotidan islomga juda ham katta xizmat qildilar alloh taoloi salomat qilgin ibodatlarimizni qabuli dargoh etgin o'tganlarimiz <mühtikalarımız>, oxiratlarni obod farvandigoro hayotlarimizga uzoq yillar ibodatli hayotlar nasib etgin o'zingga rasulingga itoatda doimiy mustahkam turib uzoq yillar farvandigoro iymon bilan ixlos bilan yaxshi muhabbat bilan ibodatlarni qilmoqligimizni hammalarimizga nasib etgin